Mana yana bitta fasonimiz. Bitta obyektimizni tugatdik. Bu ham xuddi o'sha high-tech fasoni, ozgina boshqacha ko'rinishda. Nima bor? Pichoq bor. O'sha pichoq bilan tortib, anavi pichoq bilan tortib, Darvozaxonalarimiz yanada boshqacha. Kiyim ko'chdi. Birinchisini bolgarkada kesdik. Kuydirib qo'ysa kerak. Yo'q, kuydirmadi. Kuydirmadi. Kuydirmadi, просто shunaqa chang bo'lib chiqib ketar ekanda, oppoq bo'lib hamma joyga chiqib ketar ekan. Keyin pichoq bilan tortib ko'rdik, tortib oldik, keyin keyin sinib o'sha chiziqdan sinadi. Buni qirg'og'i boru, buni tovoq, kichik tovoq. O'shani ham mashina qo'ysa bo'lar ekan. O'shani qo'ysa bo'ladi, просто. Ko'chamiz fasoni. Kichkina tovog'i boru. Lampochkanikini ham tovog'ini shu yonidan qo'yib turib, muruni qo'ysangiz, вообще boshqacha ish yurar ekan. Buni mana buni boshqalar ranglar